Assalomu alaykum aziz urdu tili ixlosmandlari. E'tiboringizda yana Ibrat farzandlari loyihasi va urdu tili darsi. Bugun demak 35-chi dars. 35-chi darsning mavzusi xona fe'lining hozirgi zamon sodda va murakkab shakllari. Xo'sh, ushbu darsda demak so'z xona fe'li haqida bo'ladi. Uning sodda shakli qaysi-yu, murakkab shakli qaysi? Va rehna hamda xona fe'llarining o'zaro farqli jihatlari qaysilar ekanligi haqida demak so'z boradi. Demak, xona fe'lining hozirgi zamon sodda shakli, ya'ni hu, he, ho va hen. Shaxs yoki narsaning nutq paytidagi yoki umuman hozirgi zamondagi, jumladan ayni hozirgi paytdagi demak holatini bildiradi. Demak, xona fe'lining sodda shakli ko'proq hozirgi zamon shaklida qo'llaniladi yoki aynan o'sha nutq bo'layotgan paytdagi demak holatda ham hozirgi zamon shakli demak formasi. Demak, quyidagi hu, he, ho yoki hen variantlardan biri qo'llaniladi. Masalan, u kasal. U shu kunlarda kasal, u hozir kasal yoki u umuman kasal. Vo bimar he. Vo bimar he. Ko'rib turganingizdek, oxirida demak xona fe'lining voga uchinchi shaxs birlikka nisbatan qaysi varianti to'g'ri kelsa, o'sha variantda he varianti qo'yilgan. Bu bolalar juda ayyor. Demak, bu bolalar umuman olganda aybdor. Umuman, demak, har doim ular ayyor bo'lishgan va umuman ayyor bolalar haqida gap ketmoqda. Yelarki bare chalak hen. Yelarki bare chalak hen. Demak, mazkur jumlada ham uchinchi shaxs ko'plikka nisbatan mos varianti, ya'ni hen varianti qo'llanilgan va gapni so'ngiga qo'yilgan. Demak, mana quyidagi demak slaydda ushbu xona fe'lining demak farqi qaysi? U qaysi holatlarda qo'yiladi? Demak, u umuman hozirgi zamon holatida yoki bo'lmasam, aynan dialog nutq ketayotgan paytidagi holatda ishlatilar ekan. Xona fe'lining hozirgi zamon murakkab shakli esa shaxs yoki narsaning odatda har gal ko'pincha bo'ladigan holatini ifodalaydi. Xona fe'lining bu shakllari, ya'ni murakkab shakli o'zbek tilidagi ko'proq bo'ladi yoki bo'lamanga mos keladi. O'zbek tilida mazkur bo'ladi yoki bo'laman so'zlari gapda tushib qolishi mumkin. Qanday qilib desangiz, hozir misol orqali ko'rib chiqiladi. Demak, men har kuni kechqurun uyda bo'laman. Ushbu gapda demak bo'laman qo'llanilgan. Yoki bo'lmasam, bo'laman demak tushib qolgan holda, bo'laman fe'li tushib qolgan holda men har kuni kechqurun uydaman. Ya'ni ma'no o'zgarmayapti, faqatgina birinchi darsda demak bo'laman fe'li qo'yilgan bo'lsa, ikkinchi darsda bo'laman fe'li qo'yilmagan, lekin ana shu ma'no ko'zda tutilmoqda. Faqatgina o'zbek tilidan farqli ravishda urdu tilida xona fe'lining murakkab shakli hech qachon sodda shakliga mos kelmaydi va u hech qachon gapda tushib qolmaydi. O'zbek tilidan farqli jihati tarjimada ana shu hisoblanadi. Masalan, bu xona doim bo'sh bo'ladi, har gal bo'sh bo'ladi. Ya'ni ye kamra hamesha xali hota he. Ko'rib turganingizdek, demak hota he. Bu xona doim bo'sh bo'ladi. Har gal bo'sh bo'ladi, hamesha bo'sh bo'ladi. Demak, xona fe'lining murakkab shakli qo'llanilmoqda. Hota he. Demak, kamra so'zi muzakkar birlikda bo'lgani uchun, demak, xona fe'li ham unga moslashmoqda. Bizda har kuni 3ta dars bo'ladi. Muntazam ravishda har doim, hamesha, demak, doim shunday bo'ladi. Hamare ha roz tin klasen hoti he. Hoti hen. Demak, hoti bo'layotgan sababi, demak, klass so'zi muannasdagi so'z hisoblanganida. Odamning 5 qo'li barobar emas. Ya'ni 5 barmog'i barobar emas. Mana shu jumla, demak, urdu tilida admi ki panch ungliyan eksi nehi hoti. Ko'rib turganingizdek,
demak hoti so'zi ishlatilmoqda. Mana shu jihatda nega murakkab xonani murakkab shakli demoqdamiz, lekin ikkinchi komponenti yo'q degan savol sizni qiziqtirishi mumkin. Agar yodingizda bo'lsa, xona fe'lida oddiy hozirgi zamonda inkor shakli qo'llanilsa, oxirgi xona demak tushib qolar edi. Shu jihatdan demak mazkur gapda ham nehin hoti birinchi komponenti bor, ammo hen degan komponenti yo'q. Ikkinchi komponenti bu inkor gap bo'lgani uchun tushib qolmoqda. Buni oldingi darslarimizda ham gaplashgan edik. Ana endi urdu tilida xona va rehna fe'llarining qo'llanilishi, ularning o'zaro farqli va umumiy jihatlari. Rehna fe'li urdu tilida quyidagi ma'nolarga ega bo'ladi. U bo'lmoq ma'nosida, yashamoq ma'nosida, turmoq, istiqomat qilmoq va qolmoq ma'nosida ham kelishi mumkin hisoblanadi. Bo'lmoq ma'nosida esa xona fe'lining rehna fe'lidan farqi shuki, mazkur fe'l umuman yoki ma'lum bir paytda mavjudlik yoki borlikni ko'rsatadi. Rehna fe'li esa mavjudlik va borlik holatining davomiyligini, muntazamligini bildiradi. Misollar orqali xos ko'rib chiqamiz. Men hozir juda bandman. Demak, bu ayni vaqtda hozirgina hozir bo'lmoqda. Me is vaqt bahut masruf hu. Bu yerda demak xona fe'li qo'llanilmoqda. Ular ikkovi doimo birga yurishadi. Vo dono har vaqt sat rehte hin. Demak, ya'ni bu gapni yana bir ma'nosi ular har doim birga qolishadi, birga yurishadi, birga bo'lishadi. Mana shu jihatda muntazam davomiyligini bildirish maqsadida bu yerda xona emas, balki rehna fe'li qo'llanilmoqda. Aziz urdu tili ixlosmandlari, darsimizni odatdagidek yangi so'zlar bilan, yangi jumlalar bilan yakunlaymiz, ya'ni lug'at bilan. Demak, bugungi lug'atimiz ko'proq dars bilan bog'liq, tillar bilan bog'liq lug'at hisoblanadi. Demak, birinchi so'zimiz birinchi bosqich talabasiman. Ya'ni men birinchi bosqich talabasiman. Pehle salka talibi ilm hum. Pehle salka talibi ilm hum. Ikkinchi so'zimiz demak institut. Institut so'zi urdu tilida ham institute bo'ladi. Bir nechta degan so'z esa urdu tilida kayi. Demak, keyingisi esa urdu tilidagi ba'zi bir sharq tillarini nomi. Demak, hindi tili. Hindi, urdu tili urdu, fors tili farsi, dari tili dari, xitoy tili chini hamda yapon tili japani bo'ladi. Demak, mazkur ba'zi bir sharq tillarining nomi urdu tilida xuddi shunday talaffuz etiladi va yoziladi. Ularni yozuviga ham alohida e'tibor berishingiz kerak bo'ladi. Demak, keyingi so'zlarimiz mushtarak, ya'ni bir xil, o'xshash. Mushtarka. Demak, tarix urdu tilida ham tarix. Geografiya yoki o'zbek tilida yana jo'grafiya ham deb aytiladi va mazkur so'z ham urdu tilida jo'grafiya bo'ladi. Adabiyot fani o'zbek tilida va urdu tilida demak adab bo'ladi. Adab. Tarjimon, mutarjim. Demak, buni biz oldingi darslarda ham gaplashgan edik. Tarjimon so'zi o'zbek tilida tarjimon ham, mutarjim ham so'zi deb bir xil demak muomalada bo'ladi. O'qitmoq, o'rgatmoq yoki demak parxona o'qimoq edi. Mana shu parxona so'zini parxona demak shaklida o'qitmoq degan ma'noda keladi. Aziz urdu tili ixlosmandlari, shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymizki, sizlarga bugungi darsimiz tushunarli bo'ldi. Bugun ham urdu tilidagi asosiy grammatikalardan birini o'tdik. Agar qandaydir savollaringiz bo'lsa, izohlarda qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Sizlarning vazifangiz esa har doimgidek xona fe'lining sodda va murakkab shakllarini bilib olish, uning rehna fe'li bilan farqlarini yaxshilab tushunib olish, darsni yaxshilab qayta o'qib, demak, o'zlashtirib, mustahkamlab olish va albatta
bugungi o'tilgan barcha yangi so'zlarni yodlashdan, ularni yozuviga e'tibor berishdan hamda talaffuzini qayta-qayta talaffuz qilib ko'rishdan iborat bo'ladi. Shuning bilan keyingi darslarda ko'rishguncha, xudo hafiz deb qolamiz.